Mana şu yigit, mana man haligi tirik eksponatman. Surasi mana o'zimmi boshimga og'ir ish tushganda mani davolab oyoqqa qo'ygan ko'pchilik doktorlar qatorida bittasi Zarif boyladi. Man yiqilganimda uzun musorisidan yiqilgan paytimda boshimi ikki joyidan yorilib ketgan. Endi jarrohlar operatsiya qilishdi. Lekin u operatsiyadan keyin uni davolash kerak. Ana shu davolashda nerv patologlar ko'p. Men ulardan ham kechirim so'rayman. Rahim akam faqat Zarif boyga haligi qipti bizga yo ularga ham gap yo'q ulam. Lekin meni davolagan shaxsan. Va ko'pdan ko'p hozirgi paytda meni do'stlarimni, tanishlarimni shularga jo'natganda davosini topgan doktorlardan bittasi.